Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. YouTube shkoza chovak yopachim. Bugun bizda sotilgan bitta german skipli azon bo'g'ozimiz bor. Xudo xolasa navozga skipkalar bilan chiroyli narxga qilib beramiz, telefon qilib olasizlar. Bugun hafta kuniga dushanba 2023-yil 20-mart. Shu bo'g'ozimiz bor akalar, 8 oylik bo'g'oz mana. Bolasi ham mata tayib turibdi, kattagina. Mana, mana. Bolasin. 8 oylik bo'g'oz. To'qol mana toza germanski chetek tug'ilgan quloqdan yem bilib mana. To'qol zavodski to'qol o'zi mana. Shaxpaqir o'zi zavodski quloqdan yem bilib mana. Ayolam stakan tuya. Hozir 8 oylik bo'g'oz, hozir 4 litr suti bor. Mana bu mollar tuqquncha suti beradi, xudo xolasa. Seqa mana shivet oxir jon quloq germanski. Bo'ylar kelgan bo'lsa, bo'ylar 32 bo'y 33 chiqadi. Bo'y 30ga oylar. 8 oylik bo'g'oz, yeb ichib sog'lom javob. Oqqa tomonlar to'rt so'm narsa kababga xato xolasa. Tuqqanda lekin 14-15 ta sitilgan narsa. Hozir 4 litr 5 litr usti bor mana yoshlar. Mana. Mana yoshlar. Yumshoq tushmayapti. Mana. Xato xolasa mana. Zo'rdan xolasa. Puli ham arzongina. Pulini ham 12-13 emas, 11 million ham deymiz, 10 million 900 ming deymiz, oz moz kami bor, u kamini ichida dastlabkasi ham bor akalar, shuni hisobga olinglar. 10 million 900 ming kami bor, kamini ichida dastlabkasi ham bor. Mana, ayoq qo'li stakan tuyo, yemanski sheta tug'ili kelib, sheta tug'ilgan ana. Tuqqanda 14 litr 15 litr tutdi ekan, bu uydan bu 30 yo'l o'yla, bu 30 past emas, bu 30. Oqqa tomonlar. Xudo xolasa bundan buyon ko'klanib chiqib, bu mol ancha ochiladi. Xudo xolasa 8 oylik bo'g'oz 35 kunda tug'adi. 4-5 ta suti bo'g'oz, yuvoshlar, yuvosh o'tayam mana. Mana yuvoshlar. Oqqa tomon chandilar ko'rsanglar mana. Suti beradigan mol chandi bo'ladi mana. Sut tomonlardan ko'ringlar mana. O'n chap tanlamaydi. Yuvoshlar, yuvosh, dastlab kelavi, vodiy bo'ylab. 10 million 900 ming oz maskami bor. U zavodski to'qol mana, quloqda mana. Kim bilay mana. Zavodski to'qol o'zi. Aloqoch qo'yildi. Ja 15 million 20 million mol emas, o'zim tug'dib olaman deganlarga. Azongina. Nomlar 88 837 66 67. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.